salom do'stlar sizlar bilan men ozodbek sizlar bilan bugali epizodda ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman do'stlar hə, məni, 3D ə, <laughs> uy, bu galgi videoyimizda ham mana ko'rib turganingizdek 3 d ko'rinishdagi uy proyektimizni ko'rsatib o'taman o'ylaymanki bu shaklimiz ham sizga yoqadi mana shunga o'xshash proyekt chiqargandim oldini шеси qilib bu shaklimizda ko'rib turganingizdek oldi to'g'ri Xo'p, uyimizning o'lchamini aytib o'tsam uyimiz oldi tarafdan qaraganda o'n uch metr yonbosh tarafi esa o'n ikki metr o'n ikki metrga o'n uch metrni tashkil qiladi bu o'lchamga oldi tarafdagi mana hol verandamiz kirmaydi buni o'lchami отдельно ikki yarim metrga besh metrni tashkil qiladi mana ko'rishingiz mumkin ikki yarim metr agar o'n ikki metrga ikki yarim qo'shsangiz o'n to'rt yarim metrni tashkil qiladi общий uzunligi mana ko'rishingiz mumkin hop holimizdan kirganda koridorimiz mana ko'rishingiz mumkin koridorimiz katta o'lchami to'rt metrni tashkil qiladi koridorimiz koridorimizdan chap qo'limizga kirganda mana ko'rib turganingizdek mehmon zalimizni joylashtirganman men o'lchami aytib o'tsam uch yarim metrga olti yarim metrni tashkil qiladi mehmon zalimiz mana ko'rib turganingizdek o'n olti kishilik stol stul bilan jihozlaganman koridorimizdan kirishda o'ng qo'limizda esa mana ko'rib turganingizdek uch yarim metrga uch metrni tashkil qiladigan yotoqxonamiz bor spaльнiy xona spalni xonamizni xana. orqa tarafida esa xuddi shu o'lchamda uch yarim metrga uch metrlik o'lchamda bolalar xonasi joylashtirilgan ikki kishilik kravat bilan jihozlaganman men agar farzandlaringiz bir o'g'il bir qiz bo'lsa yoshi kattargan payti mana orqa tarafdagi xonada tursa bo'ladi yana bir xonamiz mana o'g'il bolalar xonasi va qizlar xonasi joylashtirilgan mana ko'rishingiz mumkin mana ko'rib turganingizdek kalidorimizni to'rt tarafida kohna mebellar qo'yilgan кухня uchun alohida xona ajratmadim koridorimizni to'rt tarafini кухня joylashtirdim men mana bu yerda esa mehmon zalimizni orqa tarafida bir yarim metrlik yo'lakchamiz bor mana oldi ochiq ko'rib turganingizdek bu yo'lakchamizdan hojatxonamiz va vannamizga kirsa bo'ladi xonamizni dushimizni o'lchami ikki metrga ikki metrni tashkil qiladi mana hojatxonamiz esa ikki metrga bir metr o'ttiz santimetr o'rtadagi devorimiz esa yigirma santimetrlik yarim par qilib terilgan koridorimizni o'lchamini aytib o'tdim to'rt metrlik to'rt metr deb choyni ichib bo'lganingizdan so'ng mana bu yerga ko'rganingizdek kreslo o'rnatganman o'tirib bemalol mana bu yerga televizor o'rnatganman televizor ko'rishingiz mumkin hmm. uyimizni ichki o'lchamlarini sizga aytib o'tdim uyimizni bor o'lcham boy bor bo'yicha o'lchamini yana bir aytib o'tsam uyimiz o'n uch metrga o'n ikki metr oldi tarafdagi verandamizni qo'shsa esa o'n uch metrga o'n to'rt yarim metrni tashkil qiladigan uy proyektimiz uncha katta bo'lmagan ixcham ko'rinishdagi uyimiz xo'p do'stlar sizlarga qanaqa ko'rinishdagi uy proyektlari ko'proq yoqadi kattaroq yoki mana shunday kichikroq o'lchamdagi uy proyektlari o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring sizni fikringiz biz uchun juda ham muhim uy proyektimiz sizga yoqgan bo'lsa videoyimiz sizga yoqgan bo'lsa bir dona laykingizni ayamang kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling bizni kuzatishda davom eting